50 pelli qilmaylik, yaxshi narx bo'ldi, to'g'risida. Butun butun bo'lib yuringlar, aka. Baraka. Pul ko'p sizlarda, ey. Joningiz sog' bo'lsin, aka. Mashinani, aka. Ko'rdim, ko'rdim, aka. Xudo xolasa, ikkita eshigida, aka, ichiga o'tmabdi, ko'rdim, aka. Герметика largacha родной turibdi. Пятно sepilgan ekan. Servis ketib olganmiz Sergelidan bu mashinani, aka. Joningiz sog' bo'lsin. Порог ida mana shu ikkita eshigiga пятно sepilgan ekan, mana крыло siga sepilgan ekan. Ko'rdim. Xo'p, Malibu rul, ichlarida nimalar borligini ko'rmadim. Magical pult, videoregistrator, monitor. 906 pultda, aka. Xo'p. Qancha yuradi? 124. 124 ming halol yurgan. 2020 Elegant Plus. Сиденье lari ham isitadimi? Isitadi, aka. Bo'ldi. Orqada kolonka, palonka, bufer, mufer yo'qmi? Yo'q, запаска largacha berib olamiz. Запаска sini olib qolaversangiz, necha pulga berasiz? Ay, joningiz sog' bo'lsin. Yangi запаска mana. Yo'q, gap yo'q. Tushmagan hali. Propan tegdi, Propan tegdi. bo'ldi. Запаска si tushmagan ekan deymiz-da. Bemalol. Lekin balonlarni yaxshisini taqqan. Nima balon taqdingiz? Aka, noyabrda qo'yganmiz balonni. Yangi ekanda, zo'r ekan, yumshoq Hali ekan. qiz bola balonlar, aka. Mana bu joyda mana ko'rasizmi? Mana shunaqa joyi bor ekan. Aka, 50 pelli тонировка qancha bor? 2 oy bor, aka. Optra американка si originalmi? Original, aka. Toza original, a? Original sotishgan, aka. Bo'ldi. Original Joningiz sog' olganmiz. bo'lsin. Aka, shu 9,5 mingga qo'ydim, aka, xudo xolasa. Rahmat. Bo'ldimi, aka? Barakasini bersin, xudo xolasa. Генеральный berasiz o'zingiz nomingizda? Aka, o'zim nomimda. Shaxsan o'zingiz nomingizda. Shaxsan o'zim nomimda, aka. Bo'ldi. Ko'rsangiz bo'ladi. Fikrdan qaytib qolish yo'q. Sotamiz. Do'stlar, bosib oladigan joyi videoga bitta обязательно layk bosib qo'ysanglar, arzon birovga подписка tashlab qo'ysanglar, bundan ham arzonlarni qo'yamiz. Telegram kanalimizga qo'yib qo'yamiz nomerimizni. Telegram kanalimizga o'tirib, shunaqa zo'r mashinalar, shunaqa uy joylar qo'yamiz. Подписка bo'lib qo'yinglar. Bosinglar.